Vamos a dejar. Legendarni moshinamizni zavod qilamiz. Pravigini ko'rasizlarmi akalar 56 000. Ey mazza qoradigan tomoni, men buni kim biladi nimaligini? Cruise control, ey. Men 12 yosh paytimda cruise controlda akalarimizni mazza qilib yurishgan ekanlar. Men oilani qaraligini qaranglar. 2 qavat, ey, 2 qavat. Hech narsa qilmaydi ukam, chang-changga qaramaydi. Moshinaning saloniga e'tibor beringlar, ey. Moshinaning hidi kelyapti, voy, ko'zi, hamma yog'i ko'zi. 98-yil yilgi moshinalar, ahvolini qaranglar. Original Mercedes S-Class mana mana shu bular. Hatta ki ona ben nasıl sigara çekerdiğim, ne kadar da şunu kıyam. Paperlisse. Ha çekersin no. Paperlisse. Okay, ben bunu bitti. Abdufiyan var, Abagrefiyan var. Yehi. Mercedes Benz içinde en katta obro obergen moşinadan bittesi. 140 kuzufli Mercedes Benz S-Class moşinamızı satıladı. Okeyle 58 bin probekli moşinamızı ideal hal etti. 3-2 motor. Kerasa chizilayotdi. Mashina lekin o'zi voshim ideal. Qarayli 98-yilgi mashina. Ko'rdingmi? Oy, metal mashina qilib bo'lsa kerak. Voy, uka, nima naqta tashlayapti? Rahsat, o'g'li bu. Okeylar, mana buni qaranglar. Parktronik. O'sha paytda bo'lgan-e. Voshshi gapiman, orqadan ham ko'rdim. To'xta turibdi. Hurmatli obunachilar, bu mashinamizning narxini belgilanglar. Kommentariyaga yozinglar, akalar. Necha pulga tortadi? Oxirgi savol. Mana mashin nima? Kommentariya qoldiringlar.